Haşr surası Madinada nazil qilingan 24 oyatdan iborat. Haşr toplab surgun qilish demak. Surada Madinadagi Banu Nazir deb ataluvchi yahudiylar qabilasining yovuz kirdikorlari tufayli yurtlaridan surgun qilinishi to'g'risida ma'lumot bor. Shuningdek unda mu'minlar va munofiqlar, yaxshilar va yomonlarning ta'rif va tafsiflari ifoda etilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar Allohga tadur. U aziz, qudratli va hakim, hikmatlidir. U ahli kitoblardan, yahudiylardan kofir bo'lgan kimsalarni birinchi to'plashdayoq o'z diyorlaridan haydab chiqargan zotdir. Ey mu'minlar, sizlar ularni chiqib ketishlarini o'ylagan ham emas edingiz. Ular ham o'zlarining qal'alarini Alloh azobidan to'suvchi deb o'ylagan edilar. Bas Allohning azobi ular hisobga olmagan tomondan keldi. Va dillariga qo'rqinch soldi. Ular uylarini o'z qo'llari va mu'minlarning qo'llari bilan buzar edilar. Bas ey ko'z egalari, ulardan ibrat olingiz. Agar Alloh ularga surgunni yozmaganida, albatta ularni mana shu dunyoda qatl qilish yoki asirga olish bilan azoblagan bo'lur edi. Ular uchun oxiratda do'zax azobi ham bordir. Bunga sabab ularning Alloh va uning payg'ambariga muxolif bo'lganlaridir. Kimki Allohga qarshi tursa bas, Alloh jazosi qattiq zotdir. Ey iymon keltirganlar, sizlar Banu Nazir xurmozorlaridan biror xurmo daraxtini kestingizmi? Yoki uni o'z tanalarida turgan holida qoldirdingizmi? Bas qilingan ish Allohning izni bilan va fosiq iymonsiz kimsalarni rasvo qilish uchun bo'ldi. Alloh o'z payg'ambariga ulardan o'lja qilib bergan narsalar ustiga sizlar ot va tuyalarni minib borganingiz yo'q. Qiynalib qo'lga kiritganingiz yo'q. Lekin Alloh o'z payg'ambarlarini o'zi xohlagan kimsalardan ustun qilib qo'yar. Alloh har narsaga qodirdir. Alloh shaharlarning kofir aholisidan o'z payg'ambariga o'lja qilib bergan narsalar sizlardan boy badavlat kishilar o'rtasidagina qo'lma-qo'l bo'lib yuraveradigan narsa bo'lib qolmasligi uchun Allohga, payg'ambarga va u zotning qarindoshlari, yetimlar, miskinlar va musofirlarga tegishlidir. Payg'ambar sizlarga keltirgan narsani olingiz. U sizlarni qaytargan narsadan qaytingiz va Allohdan qo'rqingiz. Albatta Alloh jazosi qattiq zotdir. U o'ljalar yana o'z diyorlaridan va mol-mulklaridan haydab chiqarilgan kambag'al muhojirlarnikidir. Zero ular Allohdan fazl va rizolik istaydilar.
hamda Alloh va uning payg'ambariga yordam beradilar. Aynan o'shalar iymonlarida sodiqdirlar. Ulardan muhojirlardan ilgari Madinadek diyorda yashagan va iymonni saqlaganlar ansorlar esa o'zlari yonlariga hijrat qilib kelgan kishilarni suygaylar va dillarida ularga berilgan narsa o'ljalar sababli hasad sezmaslar hamda o'zlarida ehtiyoj bo'la turib ehson qilishda boshqa muhtojlarni ixtiyor qiluvlar. Kimki o'z nafsi baxilligidan saqlana olsa, bas ana o'shalar oxiratda najot topuvchidirlar. Ulardan keyin dunyoga kelgan zotlar aytdilar: "Ey Rabbimiz, o'zing bizlarni va bizdan ilgari iymon bilan o'tganlarni mag'firat etgin va qalblarimizda iymon keltirgan zotlarga nisbatan gina paydo qilmagin. Ey Rabbimiz, albatta sen mehribon va rahimli zotdirsan. Ey Muhammad, munofiq kimsalar o'zlarining ahli kitoblardan, yahudiylardan bo'lmish kofir birodarlariga qasamki, agar sizlar Madinadan quvib chiqarilsangiz, albatta bizlar ham sizlar bilan birga chiqib ketamiz va sizlarga qarshi harakatda hech qachon hech kimga itoat etmasmiz. Agar sizlarga qarshi jang qilinsa, albatta bizlar sizlarga yordam berurmiz deyishlarini ko'rmaysizmi? Alloh guvohlik berurki, ular albatta yolg'onchidirlar. Qasamki, agar yahudiylar o'z diyorlaridan quvib chiqarilsalar, munofiqlar ular bilan birga chiqib ketmaslar. Qasamki, agar yahudiylarga qarshi jang qilinsa, munofiqlar ularga yordam ham bermaslar. Mabodo yordam bersalar ham, albatta yahudiylar mag'lub ortlariga qarab qochurlar va keyin ularga yordam berilmas. Ey mu'minlar, sizlar munofiqlarning dillarida Allohdan ko'ra qo'rqinchliroqdirsiz. Bunga sabab ular Allohning qudratini anglamaydigan qavm ekanidir. Ular munofiq va yahudiylar hammasi sizlar bilan faqat qal'ali qishloqlar ichida berkinib yoki devorlar ortidagina jang qila olur. Ular o'z o'rtalarida kuchlidirlar. So'zlaridan ularni bir deb hisoblaysiz-u, ammo dillari xilma-xildir. Bunga sabab ularning aqlsiz qavm ekanidir. Ular xuddi o'zlaridan ozgina oldin o'tgan o'z qilmishlarining uvoliga qolgan kimsalarning Badr jangida yengilgan mushriklarning o'xshashidirlar. Ularga oxiratda ham alamli azob bordir. Ular xuddi shaytonning o'xshashidirlar. Qaysiki u insonga kofir bo'l deydi. Bas qachonki inson kofir bo'lgach, shayton unga men sendan bezorman. Zero men barcha olamlar parvardigori Allohdan qo'rqaman deydi va insonni tark etadi. Bas ikkisining shayton va kofirning oqibati do'zaxga kirib, unda mangu qolishlari bo'ldi. Zolim kimsalarning jazosi shudir. Ey iymon keltirganlar,
Allohdan qo'rqingiz va har bir jon egasi ertangi kun qiyomat uchun nimani qanday amalni taqdim etganiga qarasin. Allohdan qo'rqingiz, albatta Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Sizlar Allohni unutib qo'yganlar, bas shundan keyin Alloh ularga o'zlarini ham unuttirib qo'ygan kimsalar kabi bo'lmangiz. Ana o'sha fosiqlar kofirlardir. Do'zax ahli bilan jannat ahli barobar bo'lmas. Jannat ahli qiyomatda yutuqqa erishuvchi zotlardir. Agar biz ushbu Qur'onni biror tog' uzra nozil qilganimizda edi, albatta u tog'ni Allohning qo'rquvidan o'zini xor tutgan va yorilib ketgan holida ko'rgan bo'lur edingiz. Biz bu misollarni odamlarga zora ular tafakkur qilsalar deb keltirmoqdamiz. U shunday Allohdirki, undan o'zga iloh yo'qdir. Yashirin va oshkora narsalarni biluvchidir. U mehribon va rahimlidir. U shunday Allohdirki, undan o'zga iloh yo'qdir. U podshoh barcha ayb nuqsonlardan pok, bandalariga tinchlik baxsh etuvchi, omonlik beruvchi, kuzatib turuvchi, qudrat sohibi, bo'yin sundiruvchi va kibr egasidir. Alloh mushriklar keltirayotgan shirkdan pokdir. U yaratuvchi, yo'qdan bor qiluvchi, barcha narsaga surat va shakl beruvchi Allohdir. Uning Allohdir. Uning go'zal ismlari bordir. Osmonlar va yerdagi bor narsa unga tasbih aytur. U qudratli va hikmatli zotdir.